هبت نفحات أنسية فشد البلبل ألف تحية. شيطاننا qalbga kirishi uchun eng katta darvozalardan biri musulmonlar haqida yomon gumonda bo'lish. Musulmonlar haqida yomon gumonda bo'lish. Alloh taolo Qur'onda aytgan: "A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Ya ayyuhallazina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ismun." Gumondan chetda bo'linglar. Ba'zi gumonlar gunohdir degan Alloh taolo. Payg'ambarimiz aleyhissalotu vassalom gumondan chetda bo'linglar, gumon eng yolg'on gapdir deganlar. Mo'min musulmon odam, qalbi pok odam, axloqli odam musulmonlar ommasi haqida doim yaxshi niyatda bo'ladi, yaxshi fikrda bo'ladi. Lekin qalbini maraz bosgan, mog'or bosgan, shaytonning malayiga aylanganlar musulmonlarni haqida yomon gumon qilaveradi. Palonchini ko'rdim desang, ha, u ham bid'atchi deydi. Pistonchi man gaplashdi, u ham bo'lmagur deydi. Mana shu gaplari shu. Gaplari shu. Musulmonlarning yarmidan ko'pini kofirga chiqaradi, qolganini fosiq deydi, yana boshqasini boshqa deydi, o'zidan boshqa musulmon yo'q dunyoda. Bunaqa narsa hech bo'lmaslik kerak. Musulmon musulmonni haqida yomon gumonda bo'lmaslik kerak. Hazrat Umar aytadilarki, har qanday gap kelganda ham bitta ilinchoq bo'lib yaxshilikka yo'yish imkoni bo'lsa shuni qilinglar. Yomon tarafini olmanglar. Ibn Humam aytadilar, bir odamni to'g'risida shubha tushib qoldi. Bu kim o'zi? Mo'minmi, musulmonmi yoki mo'min emasmi? Har xil gaplarni aytib, qidiqlarni qilib yuribdi. Kelinglarchi bir tekshiraylik deb o'tursa, xo'p, mana bu gapni aytdi. Ha, bu kufr, kofir bu. Mana u ishini qildi, bunisi ham shunaqa. Bunisi ham u ketdi 60, 70, 80, 90, 95, 96, 99ta shunaqa kufr, shirk, pisiq hanasi chiqdi. 100-sida mo'min desa, bo'ldi, shu mo'min deyiladi. Bu degani hamma qilaversin xohlaganin degani emas. Birovni kofir devorish og'ir ish ekanligidan bu. Yomon gunohdan umuman olovdan qo'rqqanday qo'rqish kerak, yaqinga bormaslik kerak. Lekin shu bilan birga mo'minlikni e'tiqod qilib turgan odamni kofir deyish nihoyatda og'ir musibat bu. Shuning uchun mo'min musulmon bandalar shubha qilmasliklari va shubhaga yo'l ham qo'ymasliklari kerak. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom Ramazon oyida e'tikof o'tirganlarida Sofiya onamiz kechqurun ko'rgani kelganlar. Qorong'ida kirib ko'rib gaplashib, endi men boray deb turganlarida Rasululloh akram alayhissalotu vassalom kuzatib masjidda eshigigacha borganlar. Eshikni oldida yana gaplashib turganda ikkita odam bundoq qarab turib, sekin bekinib ketayotganda, "O, to'xtanglar" deganlar. "To'xtanglar" deganlar. Endi ular Rasululloh gaplashib turibdi, biz nima qilmaylik, odob yuzasidan ketaylik deb o'ylagan bo'lganlar, "To'xtanglar" degan to'xtaganda, "Bu mani xotinim Sofiya" deganlar. Shunda haligi odam, "Ey Allohning rasuli, biz sizdan ham gumon qilamizmi?" desa, "Yo'q. Shayton odam bolasini qorni qoni o'rnida yuradi. Fitna qiladi. Shuning uchun men aytib qo'yapman" deganlar. Ya'ni o'shunaqa odamlar shubha qiladigan ishlarni ham qilmaslik kerak. Boshqalardan shubhalanmaslik ham kerak. Mana shunda inshaalloh hamma narsasini qilib kelsa, insonda qalbga shayton kirish to'xtaydi yoki bo'lmaydi. U odam demak qalbi pok odam bo'ladi, axloqi sayqallangan odam bo'ladi, iymoni baquvvat musulmon bo'ladi.